Hokimlar saylovi masalasida davlat rahbari bir necha marotaba aytdilar buni. Menimcha 2 yil oldin ham parlamentga murojaatda ham aytganlar, hokimlar saylovi bo'lishi kerakligi. Albatta, bu demokratik davlatlarda hammasida mana shunday jarayon. Saylov orqali demak, mahalliy ijro organlari rahbarlari nima qilinadi. Bizda ham shu jarayonga qadamlar qo'yilyapti. Kecha ham aytib o'tdilar, kuni kecha ham bo'lgan selektor majlisida ham bir necha marta davlatimiz rahbari buni aytdilar. Lekin qachon bo'ladi degan savolingizga men hozir aniq javob bera olmayman. Bizda hammasi bosqichma-bosqich bo'lyapti. Biz hali o'zimiz tayyor emasmiz hokimlar sayloviga. Tasavvur qiling, mana kuni kecha Rossiya Federatsiyasidami, qaysidir tuman viloyatida bir obodonlashtirish sohasida ishlaydigan ayolni gubernator qilib saylab qo'yishibdi. U ham o'sha nima bo'lsa ham o'sha yerdagi gubernatordan beziganidan bo'lganda bu narsa. Nima bo'lsa ham o'sha gubernator bo'lmasin, kim bo'lsa ham shu bo'lmasin degan dunyo qarash menimcha o'sha yerdagi aholidan-da. Shuning uchun menimcha odamlar ham tayyor bo'lishi kerak. Hokimlar sayloviga aholimizni ham huquqiy madaniyati, mana hozir jarayonlar boshlandi-ku, aholimiz ham hozir byudjet nima ekanligi, qonun qanaqa ishlash kerakligi, hamma sohada aholini siyosiy madaniyati, siyosiy bilimi juda ham oshib boryapti. Jarayon odamlarda ongi tayyor bo'lib, shu yerdagi shu ishni bajaradigan rahbarlar ham, odamlar ham tayyor bo'lish kerakdi bu jarayonlarni amalga oshirish uchun. Ertaga o'shnaqangi har xil vaziyat, kulgili vaziyatlarga tushib qolmasligimiz uchun. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu juda ham uzoqqa cho'zilmaydi, lekin yaqin mana shu yillar ichida, yaqin yillar deganimda u 10 yil emas, 5 yil emas, balki bundan berrog'ida mana shu hokimlar sayloviga albatta o'tamiz. Va shu bilan birga parallel ravishda o'sha mahalliy ijro organlari bilan o'sha vakillik organlarini ham ajralishi albatta nazarda tutilgan. Ya'ni deputatlar bu ijro organida ishlash kerak emas. Ijro organida ishlayotganlar ular senator bo'lishi kerak emas. Aytganimizdek, ular hokimlarni ham senator bo'lishi to'g'risida e'tirozlar ko'p, to'g'rimi? O'ziga o'zi topshiriq beradi deyilyapti. Lekin bu narsalar vaqtincha va albatta biz mana shunday demokratik davlatlarni darajasiga yetib, albatta hamma o'zining ishini qiladigan jarayonga albatta yetishamiz.